Hammaga salom yigitlar, meni Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu kanalda yangi videolar va men haqimdagi barcha ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Qani olg'a. Nega yo'limda tez-tez kamalak daraxti uchrab turganiga hayronman. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Kompotman. Yangi videomga xush kelibsizlar. Yigitlar, va nihoyat men sayohatga chiqdim. Lekin yo'limdan tez-tez kamalakli daraxtlar uchrab turibdi. Nimaga hayronman? It tormoz tormoz. To'xtang. Bu nima ekan? Voy, bu nimasi? Kamalakli yo'l. Bu qanaqa hazil ekan? Tushunmayapman. Xo'sh. Qaysi yo'ldan yursam ekan? Bu yo'ldan mana shu tarafga qarab ketsam ma'qul manimcha. Yoki bilmadim. Xo'sh, nima qilsam ekan? Xullas, bu yo'ldan yurib bo'lmaydi, shu tomonga yursa bo'ladi manimcha. Bu yo'lni davom bor manimcha. Xo'sh, bu yerda cho'chqa. Xo'sh, bu yerdan salgina yuramiz va orqaga qaytib mashinam bilan oxirigacha boramiz shu yo'ldan. Xo'sh, mana meni mashinam va shuyerdan. Voy voy, asta asta asta, ehtiyotkorlik bilan haydaymiz. Asta asta, ehtiyotkorlik bilan. Xo'sh, ma'lum bo'ldiki bolalar, men qandaydir cho'lga kirib ketyapman. Judayam ajoyib cho'ldaligim aniq 100% ishonaveringlar. Voy, kamalakli nimadir, tushunmadim uni to'g'risi. Voy bolalar, bu yerda shu bu tarafga degan strelka ham bor ekan. Xo'sh, kamalak va bu tarafga degan strelka. Xo'sh, tarafga qarab yuramiz. Xo'sh, unda ketdik, shu tarafga qarab yuramiz. Go bolalar, yigitlar. Xo'sh, mana nihoyat shu yerga yuradigan bo'ldik yana. Bu yerda nima bor ekan? Juda ham qiziqib ketyapman. Hamma narsa kamalakli. Manimcha yaqinlashib qoldik. Mana kamalakli qasr. Xo'sh. Bo'ldi bo'ldi, to'xtaymiz. Yo'q, ozgina yuraylik. Shu yerda to'xtaganim bas. Xo'sh, asta. Kamalakli devor juda ham g'alati. Qarsaklar, bu kamalak qalasi yoki boshqa narsa? Bu kamalak qalasiga o'xshamaydi, ko'proq kamalak qishlog'iga o'xshaydi. Mana bu yerda qandaydir yozuv va salom jital. Bu yerga qanday keldingiz? Men bu yerga anurdak kamalak yo'lidan keldim. U yerda kamalakli yo'l bor ekan va sizlarning qishlog'ingizlarga qiziqib keldim. Kamalakli qishloq. Kamalak menga juda ham yoqadi. Kamalakli qishloq juda ham qiziqarli. Buni albatta sayr qilib ko'rmasam bo'lmaydi. Xo'p, yaxshi, juda ham ajoyib. Janob Jitil, meni ismim Kompot va u yerda meni mashinam turibdi. Unda janob Kompot, qishlog'imizga xush kelibsiz. Ana yerda yerto'la bor, o'sha yerda tushib parkordan o'tib qishlog'imizda bemalol aylanishingiz mumkin. Kattakon rahmat sizlarga. Joningiz sog' omon bo'lsin, brat. Hop, oqyor, omad. Xo'sh, mana shu yerda ekan, adashmasam shu yerdan tushib parkurdan o'tishimiz kerak ekan. Mana bu yerda lava. Voy. Xo'sh, mana bu yer manimcha parkurdan o'tadigan joy emas, kuzatuvchilarni joyi. Mana shu yerdan o'tishim kerak. Hop. Birinchisi, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Xo'p, mana bu yerda bir jetil meni tomosha qilib turgan ekan. Ha, unda yaxshi, men uchta davom etaman. Xo'p, asta.
Hoppa, o'tib olamiz. Hop. Ozgina qoldi. Va shu tilan meni orqamdan yuribdi manimcha. Yaxshi, ajoyib. Hop, men super duper Odi kompotman. Qani va o'tib oldim. Ana, endi men bu qishloqda bemalol abzor qilib ko'rib chiqsam ham bo'ladi. Bilasizlar, men parkur bo'yicha juda ham professionalman va bu parkurdan easy o'tib ketdim. Wow, kamalakli ekinlar, bunga qaranglar, ajoyib. Va bu urug'i ham kamalakli va meni uyimga o'xshagan kamalakli uy. Mana bu kiyimlarni qaranglar. Wow, menga juda ham yarashdi. Juda ham yaxshi. Joyiga qo'yib qo'yamiz. U kiyimlar juda ham go'zal ekan. Menga juda ham yoqdi. Yana bitta meni uyimga o'xshagan uy va bu yerda juda ham ajoyib qilichlar. Buni ham joyiga qo'yamiz. Wow, buni qaranglar. Rang-barang. Bu yerda esa kirkalar, boltalar. Xo'sh, juda ham ajoyib uy. Xo'sh. Mana bu yerga nima deb yozilgan ekan. Juda ham ajoyib. Bu yerga kirib ko'ramiz va bu yerda ranglar. Ranglar buyash uchun albatta. Juda ham yaxshi. Xo'sh, mana bu yerga kelamiz va bu yerda rasm chizsa bo'lar ekan. Xo'sh, men bu yerda hozir qizil rangda bo'yayman. Xuddi o'zim xohlaganday. Xo'sh, mana bu yerda oyoqlar va gavda va bu bosh. Hozir buni to'g'rilab chiqaman. Mana ko'ryapsizlar. Hoppa. Manimcha bu kallaga o'xshadi yoki bu esa qo'l. O'xshamagan bo'lsa mayli, afsusdaman. Xo'sh, bo'ldi, juda ham ajoyib bu yerda uylar. Wow. Mirni uyga o'xshar ekan. Bu yerda rang-barang divan. Kamalakli. Juda ham ajoyib. Bu yerda esa meni mashinam. Bu yerga qarang. Kamalakli qamoqxonalar. Juda ham ajoyib. Bu yerda divanlar qizil. Juda ham ajoyib. Bu qishloq juda ham ajoyib ekan. Menga yoqdi. Unga burilamiz va qizil. Mana bu rang-barang uyni qaranglar. Juda ham chiroyli. Bu yerda esa qizil uy. Yashil, ko'k. Wow, sariq uy ham bor ekan. Bunga qaranglar, rang-barang quduqlar. Quduqlardagi suvlar ham hattoki rang-barang. Bunga qaranglar, qizil suv va bu yerda yashil suv ekan. Juda ham ajoyib. Mana bu yerdagi rang-barang daraxtlarni qaranglar. Juda ham ajoyib. Bu yerdagi shetil qayerga ketdi? Juda qiziq. Xo'sh, rang-barang daraxtlar menga u shetilni shu bilan umuman ishim yo'q. Xo'sh. Bu yerlarni ko'rishda davom etamiz. Vau, wow, uyni chiroyligini qaranglar. Menga juda ham yoqdi. Menga apelsin rangli uy juda ham yoqdi. Sizlargachi, kommentariyada yozib qoldiring. Xo'sh, bu yerda yozuvlar. Bu yerda rang-barang oynalar. Vau. Wow. Uy, ekinlar. Xo'sh, bu mahalla juda ham salqin va juda chiroyli ekan. Menga yoqyapti. Xo'sh, mana bu yerlarda nima bular bor? Xo'sh, mana bu uy. Hamma uyga kirib chiqib, bu yerda qanaqadir yer to'la tushunmadim. Voy, oyog'im juda ham og'ridi. Xo'sh, bu yerdan pastga tushamiz. Mana buni buzib, buni qo'yamiz va bu yerda kompyuterlar. Xo'sh, bu yerda kim bor? Bu yerda ranglar yaratiladimi? Ha, albatta janob. Unda uzr, bu yerga qaytib kelmayman. Zital, meni kechiring. Xo'p, sizda ham tushunaman. Yangi kelgan bo'lsangiz, adashib ketib qolgan bo'lishingiz mumkin. Aha, tushunganingiz uchun kattakon rahmat. Unda men bu yerga qaytib kelmaslikka harakat qilaman. Va kelmayman ham. Unda men ketdim, xayr, sog' bo'ling. Xo'sh, Zital, qalaysan?
Yaxshi kapot. Qishlog'imiz senga yoqdimi? Ha, albatta. Men endi uyimga ketsam ham bo'ladi, orqaga qaytsam ham bo'ladi. Nima deysizlar, bolalar? Endi mashinamizga o'tirib orqaga qaytamiz. Voy, voy, voy. Voy, juda ham orqaga o'tib ketdim. Xo'sh, shu yerdan. Voy, asta. Voy, voy. Mana bu videoni ko'rdinglar, kamalakli qishloqqa bordik. Bu qishloq menga juda ham yoqdi. Ayniqsa menga apelsinli uy yoqdi. Ya'ni apelsin rangli. Sizlarga qaysi yoqdi, bolalar? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Hammaga xayrli yetlar, hammaga rahmat. Sizlar bilan men kompot bo'ldim. Xayr.